Aytgancha, siz ham juda ko'p depressiyaga tushyapsizmi? Unda bu video siz uchun. Har safar hayotingiz og'irlashganida Yunus alayhissalom haqida eslang. Yunus alayhissalom bilmay xato qiladi va Allohga itoatsizlik qilib bir baloga duchor bo'ladi. Bu musibatni qarangki, uni baliq yutib yuboradi. Shunda u qorni och, qo'rqqan, uni hech kim qutqara olmasligini bilgandan so'ng o'z xatosini tan oladi. Allohga duo qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadi: qaysi musulmon biror narsa haqida shu duo bilan duo qilsa, albatta uning duosi ijobat qilinadi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minadh-dholimin. Ma'nosi: sendan boshqa iloh yo'q. Sen barcha nuqsondan poksan. Men esa o'zimga o'zim zulm qilganlardan bo'ldim. Al-Anbiya surasi 87-oyat. Keyingi oyatda esa Alloh aytadi: biz uning duosini ijobat qildik va uni g'amdan qutqardik. Mu'minlarni ham shunday qutqaramiz. Demak, agar siz ham aynan shu duo bilan duo qilsangiz, albatta ijobat bo'lar ekan. Keyingi videolar uchun obuna bo'lishni unutmang. Ma'asalama.